Assalomu alaykum. Rossiya universitetlariga imtihonsiz kirishni istaysizmi? Biz bilan bog'laning va Rossiyada talaba bo'ling. Assalomu alaykum aziz kanalimiz muxlislari. Bugun sizlar bilan rus tilida talaffuzi qiyin bo'lgan, menimcha og'zaki nutqda deyarli ishlatiladigan 10 so'z xususida suhbat olib boramiz va mana shu so'zlarni siz agarda qayta-qayta takrorlasangiz, albatta ularni yaxshi talaffuz qila olasiz. Nega o'zi umuman talaffuzi qiyin so'zlar bor? Rus tilini bilamiz, bu oson til emas. Shuning uchun ham u yerda juda ham ko'p talaffuzi qiyin so'zlar bor. Bu fanga oid terminlar bo'lishi mumkin, qonun, huquqqa oid terminlar bo'lishi mumkin va og'zaki nutqimizda ham shunday so'zlar borki, ularni talaffuz qilganimizda hattoki rus insonlarining o'zi ham shoshayotgan vaqtda birozgina xato gapirib yuborishadi va bu tabiiy. Ya'ni bugun sizlar bilan mana shuni qaytalab talaffuz qilishga o'rganamiz. Birinchi so'zimiz bu усовершенствование. Qaytalaymiz. Усовершенствование. Усовершенствование. Xohlasangiz chiziq-chiziq qilib bo'g'inlab yozsangiz va qaytarasangiz ham bo'ladi. Усовершенствование. Усовершенствование. O'zi даже aytilishi ham qiyinda. Agar o'rtacha misol uchun talaffuz qiladigan bo'lsak, 2 marta hozir sekin talaffuz qilib ko'ramiz va keyin tezlashamiz. Усовершенствование. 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 To'g'ri, birozgina qiyin, lekin ko'p marta takrorlasangiz, bu sizning talaffuzingizni umuman rus tilida ham yaxshilaydi va qiyin so'zni ham bemalol ayta olasiz. Deylik, nam nujni усовершенствование производства, misol uchun ishlab chiqarishni takomillashtirishimiz kerak. Ikkinchi so'zimiz bu неиссякаемый. Balkim ayrimlar uchun bu so'z oson aytilishi mumkin, ayrimlar uchun bu qiyin aytilishi mumkin. Ko'pchiliklarda eshitganman, shu so'zni juda ham qiynalib aytishgan. Неиссякаемый. Неиссякаемый. Неиссякаемые ресурсы. Bitmas, tuganmas boyliklar, tabiiy resurslar. Uchinchi so'zimiz bu предприятие. Ko'pchiliklar, misol uchun, so'zda 2-3 ta P harfi qatnashsa, ko'pchiliklar shuni aytishga qiynaladi. Предприятие, преподаватель, например, или yana ko'p shunaqa so'zlar bo'ladi-da. Odatda ko'pchiliklar shuni aytishga nimagadir qiynaladi. Pri-pri-pri-pri deb qoladi. Aslida bu bizning talaffuzimiz ustida ishlamasligimizdan kelib chiqadi. Предприятие. Предприятие. Tashkilot. Hozirgi vaqtda deyarli barcha ijtimoiy tarmoqlarda Instagram, VKontakte, WhatsApp va boshqalarga siz nima qilasiz? Ro'yxatdan o'tasiz. Rus tilida bu qanday bo'ladi? Zaregistrirovatsiya. O'zi ro'yxatdan o'tish so'zining o'zi birozgina qiyinroq, ya'ni registratsiya, ro'yxatdan olish, ro'yxat qilish. A biror bir joyga ro'yxatdan o'tish endi bu zaregistrirovatsiya va нужно зарегистрироваться. Siz ro'yxatdan o'tishingiz kerak. Birozgina qiyinroq so'z, qaytalaymiz. Зарегистрироваться. Зарегистрироваться. 5-chi talaffuzi qiyin bo'lgan so'zimiz bu разрекламировать. E'tibor qilgan bo'lsangiz, ko'p R va P bo'lgan so'zlar birozgina talaffuzi qiyinroq. Разрекламировать. Разрекламировать. Bu yerni o'zlash masalan 3 ta 4 ta R harfi ishlatilyapti, mana shuning uchun ham birozgina qiyin bo'lsa kerak buni talaffuz qilish. Ya'ni reklama qilish, atrofga reklama qilib chiqish. Разрекламировать. Keyingi so'zimiz, ya'ni 6-chi talaffuzi qiyin bo'lgan so'zimiz bu ответственность. O'zbek tilida ham ko'p shu so'zni ishlatamiz. Sen mas'uliyatli bo'lishing kerak. Bu 3 ta mas'uliyatlilik talab qilinadi va hokazo. Mas'uliyat so'zi. Bu ответственность. Ответственность. O bilan yoziladi, lekin a deb o'qiladi. Ответственность. Ответственность. Mas'uliyat. 7-chi so'zimiz bu ham deyarli ko'p mana bu saytlarda yoki boshqa bir joylarda ko'rsangiz, bu maxfiy. Это конфиденциально, deydi. Demak, bu so'zimiz конфиденциальный. Hozir siz bilan mana shu so'zni birinchi astaroq, keyin esa tezroq talaffuz qilib ko'ramiz. Конфиденциальный. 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 Maxfiy. Oy, ayniqsa bizning O'zbekistonda bu so'z juda ham ko'p ishlatiladi. Turistlar kelganda yoki biz ham biror bir joyga borganimizda, ya'ni diqqatga sazovor joylar, deylik, obidalar, madrasalar rus tilida nima deyiladi?
достопримечательность. Hozir sizlar bilan mana shu so'zni birinchi astaroq, keyin esa tezroq aytishga harakat qilamiz. Достопримечательность. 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 Красивые достопримечательности нашей страны. 9-чи so'zimiz bu сложно выговариваемое. Bu so'zning tarjimasiga hayron qolasiz. Tarjimasi qiyin talaffuz qilinadigan so'zlar degani, ya'ni qiyin talaffuz qilish degani. Сложно выговариваемое. Endi qiyin talaffuz qilinadigan so'zlar desak, сложно выговариваемые слова. Keling, shu so'zni siz bilan birinchi astaroq, keyin esa tezroq aytishga harakat qilamiz. Hattoki o'zim ham bu so'zni aytishga biroz qiynalaman, rostini aytsam. Сложно выговариваемые слова. Сложно выговариваемые слова. Сложно выговариваемые. Қиын талаффуз. Айтып көреміз тезірек. Сложно выговариваемые. Ва охырғы сөзіміз бұхам диярлі көп үшірайды абутуриентлерді, талабаларды көпінші бұ қалат болады. Яғни, имтихан күні, имтиханға ойыт деген сөз бұ экзаминацион. Hozir sizlar bilan bu so'zni birinchi astaroq, keyin esa tezroq aytishga harakat qilamiz. Экзаменационный. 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 Ya'ni, deylik, экзаменационный день, imtihon kuni, экзаменацион билет, imtihon bileti. Azizlar, sizlar bilan 10-ta so'zni talaffuzini aytib ko'rdik va tarjimasini eshitdik. Keling, hozir mana shu barcha 10-ta so'zni yana bir qaytalab ko'ramiz. Усовершенствование. Неиссякаемые. Предприятие. Зарегистрироваться. Разрекламировать. Ответственность. Конфиденциальный. Достопримечательность. Сложно выговаривание. Экзаменационный. Ulaymanki, bu dars birozgina qiyin bo'ldi va sizni rostdan ham asabingizni buzgan bo'lgan bo'lishi mumkin bu so'zlar. Lekin agarda biz bu so'zlarni qayta-qayta takrorlasak, mana shu 10-ta so'z bilan o'zimizga qandaydir mashq qilsak, men sizga kafolat berib aytamanki, siz rus tilida boshqa so'zlarga qiynalmaysiz. O'ylaymizki, bu video sizga ma'qul keldi. Albatta, like bosishni unutmang va kanalga a'zo bo'ling, hali a'zo bo'lmagan bo'lsangiz. O'ylaymizki, bu mavzu barchaga qiziq va albatta buni do'stlaringiz bilan ulashing. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr!